Men mana shaxsan xavotirga soladigan bu hech oldin olmayapmiz tadbirkorlarning faoliyatiga noqonuniy aralashuv. 500 taga yaqin bunaqa murojaat tushdi. Demak, bemalol davlat organi bo'ladimi, huquqni muhofaza qiluvchi organlar bo'ladimi? Qo'rqmasdan biladiki bu mana prezidentimizning qanchadan qancha bunga gaplari bor to'g'risida. Jinoiy javobgarlik bor. Baribir qo'rqmasdan tadbirkorlik faoliyatiga aralashyapti. Demak, tadbirkor o'zining erkin hisoblamayapti. Chunki xususiy mulk tajovuzi 155 ta murojaat tushdi. Demak, ki shu kunga kelib tadbirkorimiz o'zining xususiy mulki himoyasi bo'yicha ishonchi hali unchalik kuchli emas. Qonunlarimiz bor. Qonunlar bor. Jinoiy javobgarlik bor. Lekin Olimjon Baqiyev men shu yana bir shu masalaga diqqat bilan qaradim. Haqiqatan mana qonunimiz bor. 2012-yilda qabul qilingan xususiy mulkni himoyasini ta'minlash bo'yicha. Lekin jinoiy javobgarlik masalasiga kelsak, 192-chi prim moddada xususiy mulkka tajovuz qilish jazosi juda ham yengil. Endi fikrimcha. Aka yurist sifatida buni aytayapman. Uni ham ma'muriy javobgarlikka tortilgandan keyin jinoiy javobgarlikka tortish mumkin. Jinoiy javobgarlikning o'sha jazo turlari ham juda yengil. Vaholanki bu xususiy mulk. Xususiy mulk. U juda yuksak darajada himoya qilinishi kerak. Demakki, tegishli organlar, boshqa shaxslar hali shu nimani his qilmayaptiki, xususiy mulkka tajovuz qilish qat'iyan mumkin emas, qat'iyan man etilgan. Demakki, mana shu xususiy mulkda tajovuz qiladiganlarga nisbatan jinoiy javobgarlik masalasini balkim kuchaytirish ko'rish to'g'ri bo'lar edi. Aynan mana shu erkinlik masalasini ta'minlash bugun hammamizni vazifamiz bo'lishi kerak. Bugun mana tadbirkorlardan men so'ramoqchiman. Yuzma-yuz qancha o'zingizni erkin his qilasiz O'zbekistonda? Bugun O'zbekiston tadbirkor o'zini qanchalik erkin his qiladi? Qanchalik ishonadi? Ki bugun mana shu yerda bir narsa qursam, bankni kreditdan olib bir narsa qursam, yaratsam, shu bino 3 yildan keyin buzilmaydi, noqonuniy mendan ishim olib qolmaydi. Mana tadbirkorlar turib aytsin buni. Qanchalik sizlar o'z mulkingizni himoyasini qanchalik his qilasizlar? Va nima qilish kerak bu borada? Qanday qilib kuchaytirish kerak? Bitta qonunimiz bor. 2012-yilda qabul qilingan tadbirkorlik erkinligini kafolatlar to'g'risidagi qonun. Yangi tahrirda 2012-yilda qabul qilingan. 16-ta kafolat beryapti davlat tadbirkorlik faoliyatining erkinligi masalasida. Menimcha bugungi kun talablariga bu qonun ham javob bermayapti. Shu qonunni ham sizlarning yordamingizda. Albatta, mana shu muloqotdan keyin yo'l xaritalari bo'ladi. O'sha yerga mana shu nimalarimizni kiritib, shu qonunni ham butunlay yangi tahrirda bugungi davr talablariga qarab sizlarni fikrlaringizni olib, aniq-aniq har bitta yo'nalish bo'yicha tadbirkorning erkinligini ta'minlash uchun davlat qanaqa kafolat berishi mumkin va qanaqa kafolat berishi kerak. Chunki aynan mana shu masala xorijiy investorlarni ham juda ham qiziqtiradi. Qanchalik men O'zbekistonga investitsiya qilsam, mening investitsiyam himoyalanadi. Men bu yerdan erkin o'zimni ishlab chiqargan mahsulotni eksport qila olamanmi? Valyutamni olib keta olamanmi degan masalalarni dangal qo'yishyapti.